Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa bugungi ustonkamiz Qo'shko'pir O'zakap qurib berdik. Ittifoq O'zakap ko'rib baho beraverasizlar eshiklarni. Bir istam bo'ldi. Arkası alikapon bo'ldi. Xudo xohlasa ko'rib baho beraverasizlar. Dug'lar qo'yib tiylar shuylar bo'ldi. Sonra kilit bo'ldi, 5 kilitli. Ko'rib baho beraverasizlar. Açıp beklenişlerinden ham ko'raman. Alo, bu yerda yana bir tovarlar eshik qurib berdik. Onu ko'rib baho beraverasiz. Yana hurmatli obunachilar, bu ikki eshigimiz. Ko'rib baho beraverasizlar. Alo, Qo'lini uraverib gelishi kerak. Kulağımızdan alikapon bo'ldi. Bu qahramon ayni. Qahramon. Kimin ishini sifatli eshiklarga bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Har doim xizmatlaringizdamiz. Yashnabek eshiklarini obuna bo'linglar. WhatsApp, Telegram, Imo, YouTube, Instagram hamma shunda bor. Telegram kanallarimiz ham bor. Yashnabek eshiklarida chiqadi, obuna bo'lib qo'yinglar. Har doim shuni sifatli eshiklarni chiqarib boraveramiz.